assalomu alaykum aziz dindoshlar o'n oltinchi darsimizga xush kelibsiz bugungi darsimizda mim harfini ya'ni m harfini noodatiy holatlarini o'rganamiz esingizda bo'lsa biz m harfini so'z boshida so'z o'rtasida so'z oxirida hamda alohida holatlarda quyidagicha yozilishini o'rgangandik lekin m harfi qur'oni karimda boshqacharoq holatlarda ham yoziladi bugungi darsimizda aynan shularni o'rganamiz ho'p e'tibor bersangiz mana bu yerda t a m a r tamar so'zi yozilgan lekin qur'oni karimda shu tamar so'zini bir boshqacharoq holatda ham noodatiy holatda yozadi bu quyidagichadir mana qarang t harfini o'rniga biz esingizda bo'lsa t harfini noodatiy holatni o'tgandik mana yumaloq oday yumaloqroq sifatda bo'ladida tepasida ikkita nuqta bo'lsa nima edi bu t harfini berardi mana t harfida ustiga cho'pchasi bor a mana a harfi i m harfini o'rniga qur'oni karimda quyidagidek belgidan foydalaniladi cho'pchaga o'xshagan e'tibor bersangiz r ni nima qilyapti t ga ulayapti lekin mana shu harf m harfini beradi qur'oni karimda bu judayam judayam ko'p keladi man hozir yana qur'oni karimni sizga ko'rsataman birinchi sal ko'rib o'taylik demak bu t ekan mana t noodatgi holatda yozilishi a mana mana a aynan mana shu pastdan bunday ulanadigan cho'pcha m harfini beradi hozir buni yana kitobdan ko'rib yana mashq qilamiz demak mana shu cho'pcha nimani berar ekan m harfini berar ekan shunda m a bo'lsa bu m ni beradi mana tepasidagi esa a ni beradi e'tibor beringda qarang mana t d usti cho'pcha kelyapti md usti cho'pcha kelyapti r da usti yumaloq kelyapti arab tilida har doim shunaqa ustida yoki ostida nimadir bo'lishi kerakda yoki yumaloq bo'lishi kerak mana bu yoqdan e'tibor bersangiz td bu cho'pcha demak buniki ekan deb xulosa qilamiz demak mana bitta cho'pcha turibdi rni ustida yumalog'i bor demak bu cho'pcha qanaqadir harf bor bu yerda o'sha harf nima ekan m harfi ekan xullas tushunarli deb o'ylayman endi buiini ko'ramiz qarang n i m nim ta degan so'z bo'lsa biz noodatiy holatda mana bu holatda ustida bitta nuqta bo'lsa ni i mana n n mana i i endi yana shu bunga o'xshagan belgi bunday ulayaptimi mana shu har doim mni beradi eslab qolasiz mana ustia yumaloq holatga kelyapti endi n i man, nim, de, m nim t a mana bunisiga e'tibor bersangiz mana m mga teng bo'lyapti n mana n i mana i mana bu cho'pcha nimani berar ekan mani berar ekan mana nim da qur'oni karimda bu juda judayam ko'p keladi hozir ko'rsataman yana endi qarang bunisi yana shu bu n noodatiy holatda mana mana n, n, -n bunday yoziladi o'zimizda keyin pastda yozilgand pa, esingizdami pastga tushib ketdimi deb mimdir degan qoida o'tadik mana mana shu nimani berar ekan bu ham meni berar ekan shunda n a m nam bu bunga teng endi bunisi mana endi qarang bu holatda tagi cho'pcha bo'lsa nima bo'lardi buni ham o'tganmiz o'tganmizz siz bilan ye bo'ladi ye a mana bunga teng a ga. yana shu bu cho'pcha o'lyaptimi har doim mana shu nimani berar ekan m harfini beradi ekan mana m ga teng m a buni bilib olish zo'r yo'lini qarang mana da cho'pcha bunga tegishli mana cho'pcha bor bu nimaga tegishli desiz? mana mana shu m ga tegishi Ya, shunda bu nima ekan ya man ya man deb oqiladi endi bunisi harfning ustiga ham chiqib ketishi mumkin ma harfi bu ham juda ko'p ko'rinadi endi bunisi qarangda bunday yozilyapti-da. agar munaqa bo'lsa tagida ikkita nuqta bo'lsa ye bo'lar, to'g'rimi Mana a cho'pcha mana bunaqasi yumaloq shakl ikkita nuqta bo'lsa ye bitta tepada bo'lsa n agar bu n ekan yana ikkita tepada bo'lsa t edi. agar qarangda shunaqa yumaloqda ustidaham hech qanaqa nuqtasi bo'lmasa hamda ustiga quyidagicha bunday belgicha bo'lsa mana beradi mana qarang mni alohida holatga o'xshab ketadi mana cho'pchasi bor mana mana shu m demak mana bu m ni beradi tepa qismi mana umumiy holatda m deb tushunsaiz ham bo'ladi mana m u mana m u hamda mana bu cho'pcha hozir o'rgandik mana mana da mana bu mni beradi ushundi m u m mumi keyin buyog'i bar xil endi qarang mayli sizni qiynamay bu shu holatda endi shuni hozir kitobdan biz tashlab ketgandik shularni mana shu so'zlarni kitobdan tashlab ketganlarimizni ko'rsatdimda sizga hozir kitobdan ko'rsak keyin qur'oni karimni birga qidiramiz esingizdami biz mana kitobda yulduzchalar ki, qo'yib ketgandikku shularni bugun hammasini o'rganib chiqyapmizda qarang bu t hozir o'rgandik a mana t ikkita nuqtasi bor chunki t bu a bu m r shunda tamar mana hozir tushuntirgan so'zim mana shu kitobdan oldimda mana hozir osiga tushadi mana birinchi tushuntirganim tamar mana shularni hozir kitobda o'rganib chiqamiz shunda bu t a mana bu cho'pcha m ar tamar mana m harfini tashib ketdik buni keyin nun harfini o'tgandik bun ham tashlab ketganimiz bor mana bu n a mana m pastga tushib ketdi qarang m ga o'xshaydi o'zi. shunda nam mana buni ham tashib ketgandik bu n i mana bu hozir aytdim ma deb shunda nim t nimta endi bunisi buni tashlab ketgandik n i mana bu e m bor mana nim t umi nim tum bu yoqda tashlab ketganimiz yo'qa boshqa bu yoqda yo'q ekan keyingisi yana ye harfini ham tashlab ketgandik mana esingizda bo'lsa mana a bu ye mana a ay bu yog'i mana bu ayi mu buni tushuntirgandi aytib ketdim mana buni tasha turib turadi mana uni ham tashlab ketgandik buni ham o'qiymiz mana hozir ye a mana m ani yaman endi bunisi buni ham tashlab ketgandik a mana ye ay mana bu m ay m ani ay man mana buni ham tashlab ketgandik a bu ye ay bu mana bu yoq m a ikkita nuqta ye shunda ay mayni a mana y to'xtayapmiz mana bu m a y ikkita nuqtasi bor chunki ay mayni xo'p yana qayta tashab ketgamiz bor edi betta yo'q ekan hamda kaf harfini o'tganimizda kecha kaf harfini o'tdik bunda ham bir dona tashlab ketganimiz bor mana mana bu qismi mana m u xo'p buni ham tushuntirdim hozir qarang mana u tushuntirdimku xuddi shu misol mana mana qarang m u mana shu mu deb mu deb o'qiladi mana buyog'i yana m mana mana qismchasi shunda m u m mum keyin kitobdagi noodatiylarni tugatdik endi qur'oni karimda birgalikda m harfini o'rganamiz eslatib o'taman siz tahoratli holatda bo'lishingiz kerak mana baqara surasini ko'raylik ikkinchi varoqdagi mana mana shu harf ham m harfi hisoblanadi mana ko'rdingizmi pastga cho'pi tushib ketmasligi ham mumkin bu ham m bu m qani yana ko'raylikchi m harfi bormi bu yoqda yuramiz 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 butta ko'rinmayapti mana. Ma, mana, mana bu ham m so'z o'rtasida kelishi qarang mana holatchasi mana bu ham m harfini beradi so'z o'rtasida kelishi mana so'z o'rtasida kelishi borku mana holat mana kitobimizdan o'tganimiz mana aynan mana shu mni beryapti mana m ma. qani bu yerda m bor mana so'z boshida kelishi m i m i n u minu mi no a qarang iku qani yana bitta m bormi mana yana m so'z o'rtasida kelishi qani yuramiz yerda mana so'z boshida kelishi m i mi ma. yani ma ma? Depey çıkarmaz, depey çıkarmaz. mana bu ham m so'z o'rtasida kelyapti qarang qani yana m bormi yuramiz tepaga chiqamiz tepaga chiqamiz mana so'z o'rtasida kelishi manimcha mana m ma harfi yana m harfini yaxshi tanib oldingiz deb o'ylayman shu holatda mana so'z oxirida kelishi m bizni daftarimizdagi bu qaysi holatga tushyapti mana bu holatga tushyapti faqat ichi bo'yalganda ayrim payta ichi bo'yalgan holatda ham keladi mana qarang bosmalarda ichi boyalib qoladida buni mana e'tibor bersangiz mana shu ham nima ekan m ma harfi ekan mana yana m ma harfi pastga tushib ketishi bu ham m harfi keling fotiha surasida m harflari qayerda bor ekan bir ko'rib chiqamiz mana bismillah so'zida ham e'tibor bersangiz oxirida m bor mana bu ham m harf oxirigacha cho'pi tushib ketishi mumkin emas ayrim paytlarda cho'p tushib ketmaydi mana bizdagi oxirgi holatiga tushyapti faqatgina cho'pi nima qilmagan oxirigacha tushib ketmagan mana bu ham m harfi qani bu yerda ham bormikan mana mana bu ham m harfi mana m mana yana m harfi keyin mana bu ham m harfi so'z o'rtasida kelishi mana qarang so'z oxirida kelyapti m qur'onda ko'p keladida shunqa holat mana m mana bu ham m so'z boshida kelishi mana yana m harfi qaran cho'pi oxirigacha tushib ketmagan mana shu holatda yoziladi qani yana m bormikan mana yana m harfi shu holatda ko'p kelar ekan e'tibor beryapsiz mana ho'p hozir yana bir boshqa joydan ham ko'ramiz m harfini mana yana bir misolni ko'raylik noodatiy holatda kelishiga misol mana ushbu surada ham kelgan e'tibor bersangiz tda bu beiga e'tibor bermang u mana bu holatdagisi noodatiy m holatda kelyapti mana e'tibor bersangiz shu holatlarda ham m harfi keladi ho'p sizga uy vazifa nima bo'ladi uyg vazifa hozir kitobdan har birini ko'rsatdimku qolib ketganlarimizni o'sha qolib ketganlarimizni yozasiz keyin uy vazifa sizga qur'oni karim kitobidan o'zingiz shu m harflarini qidirasiz va shu topib o'sha to'rttasini yozib qo'yasiz bugungi darsimizni shu to'xtatamiz uyga vazifalar <laughs> shundan iborat <laughs> edi keyingi darsimiz ya'ni ikki kundan keyin soat yigirma biru nol nolda bo'ladi m harfini noodatiy holatlarini yaxshilab o'zlashtirishingizni tavsiya qilamiz keyingi darsimiz ertaga soat oltiyyu nol nolda youtube kanalimizga jo'lanadi youtube <laughs> algoritmi bo'yicha qaysi videoga ko'p layk yig'laydigan bo'lsa u video shunchalik ko'p pросмотрga ega bo'ladi misol uchun ushbu videoga mingta layk like bosiladigan bo'lsa bu yigirma mingta odamga yetib boradi ya'niki bitta layk like, yigirmata odamga yetib borishiga ta'minlanar ekan ya'niki siz videoga -like bitta layk bosib qo'yadigan bo'lsangiz bu yana ham ko'proq insonlarga yetib borishiga xizmat qilar ekan youtube algoritmi shunaqa ekan shuning uchun videoga lak like bosib qo'yishni unutmang agarda siz youtube kanalida bo'lsangiz agarda boshqa platformalarda bo'lsangiz yaqinlaringizga ulashib qo'yishni unutmang keyingi darslarimizgacha salomat bo'ling